Mana Gentra so'ragan akalarimizga sakka diskasi navrotlari bilan birgalikda Gentra avtomashinasi yili 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Yoqimsimdan ko'rinishini ko'rib o'tdik. Keyingi Gentra avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Euro 4-pilli metallari bilan birgalikda. Va yana Gentra so'raganligi 2019-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyadagi Gentra. Konserlari bor variantini paklen. Variant bormi aka? Variant ham kelishamiz. Kelsa bo'ladi. Eng kam qancha pul bir odam telefon qilsa bilasiz. Kelishamizda aka. Yo'q, misol uchun bir mana Gentra so'ragan akalarimizga sakka diskasi navrotlari bilan birgalikda Gentra avtomashinasi yili 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Yoqimsimdan ko'rinishini ko'rib o'tdik. Xo'p, bu yon taraflaridan ko'rinishlarini ham ko'rsatamiz. Rangiga keladigan bo'lsak, rangi qandaydir shokolad rangiga o'xshab turibdi. Boshqacharoq shokolad. Bilmadim, rangini hozir ayta olmayman. Ballonlarga esa 215ga 45lik 17lik diska ballonlar qo'yilgan, ya'ni taqib qo'yilibdi. Salon ichki qismiga kelsak, eshik ostki qismlarini ko'rinishlari mana poligimiz bor. Polig normallik, qimmat poliglardan chiholimiz bor. Bar albatta o'rnatilgan, o'ziniki Lacetti bar, avtomat korobka, audio tizimlarimizni ko'rinishi yurganligini asosan so'rab olamiz. Tarpedanusiga ham bunaqa narsalar qo'yilgan. Video registrator bor, albatta lyuk ham bor. 4-pozitsiyada bo'ladi. Demak, 4-3 shunday hisob hozirga chiqadiganlar. Mana bu avtomat korobkadagi variantidan mashinani. Shunka yo'q mashinada, lekin hozir ko'rinishi chetdan qaraganda odamni e'tiborini tortadigan mashina bo'lib turibdi. Orqa qismida xuddi shunday polik, chexol, hamma narsa bor. Bundan tashqari pardalar ham bor ekan. Oynalar uchun mana bu yerda kichkinagina mo'jizgina barchasi ham bor albatta. Xo'p, yaxshi. Xo'p. Yon qismidan ko'rinishi mana bunaqa holatda mashina yana bor. Orqasida Mercedes faralar o'rnatilgan ekan bundan tashqari. Xo'p, nimada yuribdi mashina? Manimcha benzin deb o'ylayapman. Benzinda yuribdi, zapaskalar hali joyidan tushmagan ekan umuman. Choklari toza, balon kluch, damkarat hammasi o'z o'rnida mashinada albatta. Xo'p, yopilishi biroz qiyin bo'ladi. Ko'pchilik mashinalarda bor holat yo'q. Bu yon taraflardan ko'rinishi, kraskalari albatta top toza mashinada. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani 20 ming yurgan. Benzinda yuribdi ekan. Narxi qancha bo'ldi? 140 aytilib turibdi. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 133 ga bermadingiz. Variant bormi? Faqat naqdga. Barterchi biror ta mashinaga u ham yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Telefon raqamingizni aytoring. 99 kodi bilan. 591 4035 mi? 4035 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaveramiz. Qayerda mashinasi edi aka? Termiznikimi? Termizni mashinasi mana akalar. Keyingi Gentra avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Euro 4-pilli metallari bilan birgalikda. Motor holatlarini ko'rib turamiz motorda. Boshqa aytiladigan narsalarimiz yo'q. Ballonlarimiz radnoy ballonlar. Xuddi shu 195 ga 655 15lik diska ballonlar. Yangi holatda ballonlarimiz. Xo'p, salon ichki qismiga kelsak, eshik ostki qismlarini ko'rinishi mejigar qo'yilgan ekan, mana bu yerlarga xromdan ishlov berilgan. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q, bar albatta bor. Audio tizimlar ko'rinishi, yurgani qancha buni aka? 15 ming. Bu 15 ming kilometr masofani bosib o'tgan mashina. Xo'p, qo'shimcha boshqa o'zgartirish qilinmagan, mejigar qo'yilgan ekan bitta, sumka bo'lmagan mashina. Eshik orqa taraflarini, shipka qismlari, shipkalarda mana ichki qismlari ko'rdik. Xo'yon qismida mana ko'rinishlari. 75 u 550lik nomerlarda. Orqasida metani bor. Zapaskalar bormi ekan aka? O'z o'rinda. Ochayotmaylik bo'ldi mayli. Zapaskalar o'z o'rinda turibdi. Yangi mashina. Buni ham kraskasi tozami aka? Kraskasi toza. Buning narxi qancha bo'ladi? 115. 115 aytdilar. Bermaganingiz bo'ldimi bunga? 109 bo'ldi. 109 ga bermadi savdosi. 9. Ha, buni varianti bormi? Kelishamiz. Ha, boyagi narxlar bo'lsa atrofida. Ha, telefon qilsa kelishsa bo'lar variantini kelishib, boshidan qancha boshqa hammasini. Telefon raqamlar 99 kodi bilan. 151 23 75 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz sizlarga. Va yana Gentra so'raganligi 2019-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyadagi Gentra. Konserlari bor variantini paklenni metallari bilan birgalikda motor holatlarini ko'rib turamiz. Zavodga o'rnatilgan metan gaz ballonlari. Ballonlarga kelsak, ballonlar radnoy ballon 195 ga 55 15lik diska ballonlardan birgalikda yangi turibdi. Mashinaning ballonlari eshigi
obshitka qismlari bilan tanishtiramiz. Eshigasi qismlarining ko'rinishlari poligimiz bor, chexol bo'lmagan. Bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turamiz. Yurgan qancha ekan aka? 24 ming yurgan bir qo'l avtomashina. Yangi. O'zingiz olgan salondan endi sotyapsiz. Yaxshi, bir qo'l mashina. Orqa eshigi obshitka qismlari ko'rinishi bu yerdan xo'p, polik chexol shunday. Boshqa qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan. Mejikar ustanovka qilinmagan, a? Mejikar pult, video registratorlar yo'q. Nun qo'shimcha boshqa o'zgartirish bo'lmagan ekan mashinada. Yon qismlarini ko'rinishlarini ko'rdik. Zavodga gaz balonlari bilan birgalikda. Zapaska joydami? Zapaskalar bormi? Zapaska joyida, balon kulish damkara joyida. Choklari toza. Kraska toza? Toza. Kraskalar toza. Narx qancha bo'ldi aka? 120 aytilib turibdi. Bugun qanchaga bermadingiz? Bugun 111 bo'ldi. 111 ga bermadingiz ertalab, a? Endi hozir 111 ga chiqib qolsa berib yuborasiz nasib bo'lsa. 112 oxiri bo'lsa. 112 bo'lsa, oxiri bo'lsa nasib bo'lsa beriladi. Variant bormi aka? Variant ham kelishamiz. Kelishsa bo'lar. Eng kam qancha puli bor odam telefon qilsa bo'ladi sizga? Kelishamizda aka. Yo'q, misol uchun bir xilda bo'lishi mumkin. 1000 dollar puli bor ham sizga qo'ng'iroq qilishi mumkin. Shuncha siz ayting. Misol uchun 4000 dollar, 5000 dollar, 6000 dollar puli bor qo'ng'iroq qilsin, deymi? 70 ga bo'lsa bo'ladi. Ha, 70 million atrofida puli bor odam telefon qilsa bo'laveradi sizga. Kelishsa bo'lar variantga. Qayerda mashinasi edi? Denovda o'ziniki. Telefon raqamingiz? 99 kodda ular. 151 2375 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ladalardan saralagan ekanlarimizga Lada 03 1975-yilda ishlab chiqarilgan. Yo'q. Bu benzinda yuribdimi? Benzinda yuribdi, choklari hamma taraf toza, chirigan joylari yo'q. VAZ 2107 sorg'iligi 2009-yilda ishlab chiqarilgan yangiroq variantlaridan ko'rib turamiz mana. Variantga eng kami qancha pul bor odam sizga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi. Yo, misol siz ayting, 1007 qatorda ko'rsatishdan davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Va yana VAZ 2107 sorg'iligi 2007-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2107 motor holatlari. Bor variant, telefon qilsa kelishaverasizlar. Ladalardan saralagan ekanlarimizga Lada 03 1975-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlardan ko'rinishlarini ko'rib turamiz mana avtomashinani. Qalaysan aka, qormashlar. Xo'p, motorlarni ochib ko'rsatsak, mana motorlarni ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Motorlar hech qanday kamchilik yo'qmi aka? Motorlar hamma taraf radni o'ziniki. Bunda 4 talik korobka bo'ladi. 4 talik korobka. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. 175 ga 70 lik 13 diska balonlar bilan birgalikda. Xo'p, salon ichki qismlariga keladigan bo'lsak, salon ichki qismlari, eshik obshitka qismlarining ko'rinishi poligimiz bor, chexolimiz ham bor ekan. Bar o'rnatilmagan, audio sistema Pioneer magnitofonlari bilan birgalikda mashinada. Xo'p, yaxshi. Shunga bo'lmagan mashina. Voy. Qulf degan, sirdoshdagi qulf. Mana eshik obshitka qismlari orqa taraflari bilan. Ha, chexollari normal, kojinli chexollar ekan, yaxshigina ko'rinishlari ham. O'zi ham yumshoqgina chexollar ekan. Atroflaridan gir aylantirib ko'rsatamiz mashinani. Xo'p. Bu benzinda yuribdimi? Benzinda yuribdi, choklari hamma taraf toza, chirigan joylari yo'q. Mana ko'tarib ko'rsatamiz mana. Hamma taraf toza turgan mashina. Aha, modellari, pechatlari bilan, hamma narsasi bilan. Plombasi ham bor ekan mana, ko'rsatib qo'yamiz, turibdi. Xo'p. Ularda kraskasi hozir radnoymi? Kraskalar hamma taraf radnoy turibdi. Narx qancha bo'lgan buni? 35 aytilib turibdi. Bugun savdo 25 qildi, berilmadi. Variant bormi bunda? 5 million bo'lsa variantga ham mayli. Kutamiz deyapti, yetmay qolganlarini. Telefon raqamlar 99 kodi bilan. 741 5006 raqamlari. Denovda o'zini mashinasi. VAZ 2107 sorg'iligi 2009-yilda ishlab chiqarilgan yangiroq variantlaridan ko'rib turamiz mana. Motor holatlari ko'rinishi, motorlar hammasi o'ziniki radnoy holatda. Balonlarga kelsak, balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p, 185 ga 70 13 lik diska balonlar bilan birgalikda. Balon holati yangi turibdi hali. Xo'p. Bizmi? Reklama qilyapmiz sotishga mashinani. Sotamiz-a.
mana eshik apshka qismlarini ko'rinishini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz o'ziniki. Bar o'rnatilmagan audio sistemalarimizning ko'rinishini ko'rinib turibdi mana. Yurgani 69279 km tashkil etyapti. Boshqa salonda hech qanday qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan mashinaga. Xo'p, keng eshik apshka. Bepul. Reklamamiz bepul. Yo'q, klient chiqadi. Biz bozordan olganimizga pul olmaymiz. Bozordan bepul reklamalarimiz. Xo'p, eshik ana orqa tarafda Sony magnitofonlari bilan. Labay. Sen menga olib kelasan, beramiz-ku. Hozir, hozir. Videoni tugatolay, savollaringizga javob beraman. Aha, mana. Yon taraflaridan ko'rinishlari, mashinani ko'rib turamiz. Benzinda yuribdi. Aha, mana ki pastdagi chiqarib chirib qolgan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska shmellamasi sosal qirilgan joylari bor o'shalari. Ha, hozir-hoziroq beldan past qirilgan joylari, petnolariga sepilganda. Tepalar qatnoy aka. Ha, pastiga shu petnolari sepilganmi? Ha, pastiga, palasadan pastiga petnolariga hoziroq sepilgan ekan. Kraska qayerda mashinasi? O'zimizda Denovda mashinasi. Narxi qancha beryapti? Narxi 35 deyapti aka. 35 aytdilar. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Bugun bermaganim 29 bo'ldi. 29 ga bermadingiz. Variant bormi bunda? Variantga ham gaplashsa bo'laveradi. Variantga eng kami qancha pul boradi? Sizga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi. Endi gapsizlarda aka. Yo'q, misolsiz ayting. 1000 dollar yoki 2000 dollar pul boradi telefon qilsam. Telefon qilaversan, gaplashaveradi qolgani. Telefon qilsa gaplashaveradi. Telefon raqamlaringiz? 90 kodi bilan. 401 1030 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz. Va yana VAZ-2107 sureyligi 2007 yilda ishlab chiqarilgan VAZ-2107. Motor holatlari eksak. Motorlar holatlarini ko'rib turamiz. O'ziniki radnoy. Xo, balon holatlari, balon yumshoq balonlar. 185-70lik 13 diskli balonlar bilan ekan. Balon holati o'rtacha sustenada hali xizmat qiladi. Eshik apshka qismlarining ko'rinishini ko'rib turamiz. Poligimizdan bor, chexolimizdan bor. Audio Pioneer magnitofonlari bilan birgani 13604 km masofani bosib o'tgan deb ko'rsatishyapti bu yerda. Xo'p. Aha, bo'ldi, Oskar. Nima narsa bu? Sirena chalib tursa kerak menimcha. Xo'p, mana orqa taraflarini ko'rinishlari bilan birgalikda. A, qizilmi? Bo'ldi, boramiz hozir. Yondik, metan gazi bor. 2009. Bo'ldi, hozir bor, tushiramiz. Mana tepasiga mana bunaqa narsalar ham. Siz reklama qilib tele topasiz-da. Shunday ha. Reklama qilamiz, YouTube'ga qo'yamiz, sizga sizga chiqadi. Mana ochib yuborasizmi? Hozir. Uyingiz qayerda? Orqa taraflarini ochishdi. Mana ki propan gaz balonlari ustanovka qilingan mashinaga. Xo'p, mana choklarida umuman chirigan joylari yo'q. Choklari toza mashina. Zapaskalar o'z o'rnida turibdi. Xo'p. Nima bu yopilish? Xo'p, mana yon qismlaridan ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan buni? Egasi qani? Kraskalar tozami aka? Kraskalar top toza hamaja. Qayerda mashinasi bu? Denovda o'zaniki. Ha, Denovda o'zining mashinasi. Narxi qancha bo'lgan buni? 35 aytilyapti. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Usilenni motorlar. 28 ga berilmadi. Variant bor bunga ham? Klassik ham bor. Bor variant, telefon qilsa kelishaverasiz. Sizlar nasib bo'lsa telefon 401 1030 90 kodi bilan. Aha, bo'ldi, hozir chiroq. Mana shu mashinaga bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz. 07 laqatorda ko'rsatishdan davom etamiz. 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Xoyon qismlarini hamma tarafidan ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz avtomashinani. Xo'p. Yo, changlar uncha bilinmaydi. Xo'p. Balonlar yangi holatda turibdi. Nechilik? 175 ga 70 lik 13 lik diska balonlari bilan birgalikda. Xo'p, eshik apshka qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Polik, chexol, hamma narsa bor. Bar o'rnatilmagan audio sistemalarimizning ko'rinishlari 73754 km masofani bosib o'tgan. Metan gaz o'rnatilgan, ha? Metan gaz ustanovka qilingan. Temir balonlari bilan. Hozir ko'ramiz buni ham. Yon qismidan ko'rinishini ko'ramiz. Ochib yuboramizmi orqasini? Ha, orqasini ochsak, hozir ko'ramiz. Orqasida mana temir metan gaz balonlari bilan birgalikda choklarida chirib qolgan joylari yo'q mana mashinada. Aha, radnoy turibdi deshab. Kraskalar radnoy hamma tarafi. Motor xadoy chiqarda kamchiliklari yo'q. Narxi qancha bo'lgan buni aka? 37 38 aytib tursiz. Bugun bermaganingiz necha bo'ldi?
33 ga bermadingiz. Variant bormi bunda? Variant yo'q, faqat naqd kelsa kelishaveradi. Telefon raqamlar 90lik. 90 kodi bilan. 375 6191 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaveramiz akalar.